qo'yamiz. Xo'p. Demak, Google Chrome'ga kiramiz. Biz YouTube'imizni davom ettiramiz. YouTube'ni keyingi mavzulari, ana endi YouTube'ning ichini boshqa qismlarini o'rganamiz. Boshqa qismlarida ichki ko'rinishini bunda men aynan yurib turgan YouTube kanaldan boshlayman. Yurib turgan YouTube kanalining ichini o'rganish boshqacharoq bo'ladi. Xo'p, mana bu yerdan agar biz kanalga kiradigan bo'lsak, ya'ni o'sha past matrix kanaliga kiradigan bo'lsak, YouTube'ning qadamli menyusiga kirib keldik. Mana bu ko'rinishda bo'ladi. Videolarni ustiga bosadigan bo'lsa, YouTube'da qo'yilgan har xil videolar chiqib keladi. Shortsga qo'yadigan bo'lsak, shorts, ya'ni qisqa va unaqa telefonni formatida olinadigan videolar to'plami. Playlist janrlarga ajratib qo'yilgan to'plamlar mana. Subscribe o'sha polni bizani o'zimizni informatsiya ochilgan menda ko'rib turibsizlar. Buni endi bunaqa imkoniyatlar ochirish uchun sizlarda podpischik soni mana bunda bosganda mana bunaqa narsalar ham chiqishi kerak. Podpischik soniga qarab chiqib keladi mana bu narsalar. Mana text name bo'lsa bo'ldi. Aproslar qilsa bo'ladi. Mana. Demak, biz buni boshqacharoq ko'rinishda o'tkazishimiz uchun mamutdan vasha videoni bossang bo'ladi. Vasha videoni bosganimizda mana bu oyna polni videolarimizni ketma-ketligini ko'rsatadi. Parametr doступ polni открыт доступ, ya'ni hamma uchun ochiq qilingan, hech kimga bekitilmagan. Ограничение, ya'ni mana bu yerda bitta videoyimiz mualliflik huquqini talab qilgan. Qolganlarda hech qanaqa ограничение yo'q. Mualliflik huquqini ustiga bosib, podrobniyini bosilganda nima uchun tushganini ko'rsa bo'ladi mana. Nima uchun tushgani? Ya'ni 00 dan 42 sekundgacha bo'lgan jarayonda mana bunaqa musiqa ishlatilganligi uchun tushgan. Olasak, buni kesib tashlasa ham bo'ladi, kesib tashlashimiz shart emas. Chunki buni qo'ygan odam bemalol использовать qilsa bo'ladi, mana vladelis deyapti, разрешает deyapti, ishlatishing uchun ruxsat bergan deyapti, lekin agar monetizatsiyaga chiqqan bo'lganda deydi, menga pul bersa ham, u pul avtorskiy prava kimda bo'lsa, o'shanga ketib qoladi. Shunaqa tomoni bor. Xo'p, qachon qo'yganimiz, qaysi qancha prosmotr bo'lgani, qancha kommentariy bo'lgani, qancha layklar foizlari bilan ko'rsatadi. Eng pastida mana bitta keyingi qismga bunaqa qilib bunda o'tkazishimiz mumkin bo'ladi mana. Keyingi qismlar mana 6700 ta, 6700 ta bo'lgan ekan, 2000 ta emas. Mana 167 000 ta, 75 000 ta prosmotrlar. Xo'p, men eng tepasida shorts videolar, ya'ni qisqa videolarni obzori, translyatsiyalar, ya'ni jonli efir, hali jonli efirga chiqmagan ekanmiz. Zapslar nimaydi? Tekstlar yozilgan edi boyaga, o'sha narsalar, playlistlar, podcast, agar podcast qiladigan bo'lsak, mana shu joyga terib ketishimiz mumkin, reklamali kampaniyasi. Buni keyin alohida ko'rib chiqamiz. Mana mana shu joyi reklama yoqish joyi hisoblanadi YouTube'da. Xo'p, mana bu glavniy oynasida obzor qiladi bizani YouTube kanalimizni, ya'ni statistikalari, o'sish ko'rsatkichlari, mana 28 kunlik anaqalar aytadi. O'sish mana prosmotrlar 23 000 ga oshgan. O'rtacha 868 ta o'sha soatiga anaqa hisoblayapti. Qaysi videoing deyapti, 48 soat ichida ko'proq ko'rildi, mana bu videoing biz ko'proq ko'rildi, 404 ta ko'ribdi 48 soat ichida. I boshqa statistikalarni ochiladi. Mana bitta kommentariyalar, eng oxirgi kommentariyalar mana 22 soat, i boshqa. Mana bitta novi podpischiklar, yangi podpischiklar mana. Hamma podpischiklarni ko'rsak bo'ladi. Like anaqalarimiz, tekst yozilgan tekstlarimiz, o'shalarga berilgan layklar, mana bitta shorts videolarimiz, oxirgi marta qo'yilgan eng oxirgi videolarimiz to'plami. Mana bitta ham qo'shimcha statistikalar hammasi chiqib keladi. Xo'p, podpischiklarni ko'rmoqchi bo'lsak, mana pokazatsiyani bossak, mana bitta podpischiklar bizga obuna bo'lgan YouTube kanallarini ko'rsak bo'ladi. Mana bitta 5.52 ming ta podpischik bor kanallar ham mana bizga obuna bo'lgan. Har bittasi mana 10 ta 10 ta qismdan ko'rsatadi. Mana bitta dalani bosib, keyingi qismdagi o'tib bemalol ko'rsak bo'ladi. 100 ming, 200 ming li har xil kanallar ham bizga obuna bo'lib, YouTube kanalimizni kuzatib borish. Xo'p, keyingi bo'lim analitika bo'limida, kontent bo'limini tushundik. Analitika bo'limida polni statistikasini keng miqyosda ko'rishimiz mumkin mana. YouTube kanal aktivligini bildiradi bu. Yashil svet turibdi, hammasi aktiv holatda turganini bildiradi. Ayni vaqtda mana 22 oy, boyagi 28 kun ichida 22993 ta prosmotr. Bu juda ham yaxshi natija degani. Tushib ketib qolmagan, anaqasi, normalniy natija. Mana videolarni o'rtacha prosmotrlari, ya'ni qancha vaqt ko'rilgani
o'rtacha u yoq bu yog'ida hisoblaydi. Xo'p, Mamutda realni vremyada podpischik o'sishini ko'rsatib turadi. Ayni vaqtda 23910 ta podpischik bor ekan. Demak, 24 ming podpischik bo'lishiga 80-90 ta odam yetmayapti. Men podrobniyini bosadigan bo'lsak, mana bu yerda realning o'sish ko'rsatkichlarini ko'rishimiz mumkin. Bu yerda harakatga turadi, harakatlanadi. Masalan, uni YouTube televizorlarda, videolarda ko'rganmiz-ku. Bir xil blogerlar 1 million 999 ming bo'lganda nima qiladi? Videolarga olishni boshlaydi. Xuddi shu joyi o'sha. Mana shu joy hisoblanadi. Mana shu joy o'zgaradi. Men agar kimdir podpischik bo'lib, podpisatsiya bossa, bu tepaga ko'tariladi, bir paydo bo'ladi. Kimdir podpisatsiya qilsa, ya'ni obunani bekor qilsa, bu yana orqaga avtomatikki qaytadi. Realni vremyada ishlab turadi. Internet bo'lsa, bo'ldi. Xo'p. Mana bu yerdan podpischikka qaranglar. O'sish ko'rsatkichi 2024 yildan hisoblanyapti. Mana 4-yanvardan hozirgi kungacha bo'lgan podpischik o'sishi 23910 mana 23373 bu degani 600 taga ko'paytdi. Podpischik 28 kun ichida. Mamutda bemalol kalendari butun davrnikini qo'ysak bo'ladi. Bu kun mana butun davr. Mana YouTube kanal o'zi 1 fevral 2018 yilda ochilgan ekan. Prosta ochib qo'yilgan. Keyin sekin-sekin mana qachondan boshlangan ekan? Mana. 20 taxminan mana 24 mana shu kunlardan boshlangan sababi aynan shu kunlarda karantin vaqti bo'lgan. Karantin vaqtida boshlangan post qo'yish, video qo'yish, uyda turib qo'yilgan postlar o'z-o'zidan omad olib kelib juda tezlikda ko'tarib olgan podpischik. Mana faqat va faqat o'sish bo'lgan. Orqaga kamayish yo'q. Ko'rinib turibdi. Demak, orqaga qaytamiz. Keyingisi bu polli analizini boshqacha ko'rinishi ham bor mana bitta kontent bo'yicha. Mana bu yerda mana bitta promotorlar kontent bo'yicha tushirilgan deb otdi. Bitta lentada ko'rsatilgan layklar sal tushgan podpischikka o'sha qo'shilgan deb otdi. Mana bitta YouTube videolarimizni kim qanaqa joyda kuzatadi demoqchi bo'lganda ko'rinishi. Masalan, uchun stranitsa kanaldan turib ko'radiganlar 40% deyapti. Qidiruvdan 17.4% ko'rishadi deyapti. Har xil kontentlar anaqadan, shortsdan, uydamlikdan anaqadan, drugoy joylardan shuncha deyapti. O'rtacha hisobda 73% oxirgacha ko'rgan demoqchi, 27% to'liq ko'rmagan demoqchi. Mana bitta boshqa luchi video shortslar haqida gapiradi. Auditoriya qismini ham ko'rsak bo'ladi daraja. Mana 842 tasi постоянный зритель ekan. Постоянный kuzatuvchi ekan. Doim ko'rar ekan. Bu har bitta statistikani ochadi-da. Bekitib o'tirmaydi. Keyingilari mana bu narsa YouTube'ni aynan qaysi vaqtda ko'proq ko'rinishigacha bo'ladigan qismi. Ma'lum vaqtlarni ko'rsak, mana soat 8:00 da 9:00 da ko'proq ko'rar ekan. Ko'rinmoqda. Ko'rish mumkin mana. Kechasi unaqa vaqtlarda mana ko'rinmaydi. Shuningki, qaysi vaqtda qo'yish kerakligini shundan turib aniqlasak bo'ladi. Xo'p, yana nimalar? Mamta vremya prosmotr podpischikmi? Qarang, 78% odam bizga obuna bo'lmagan odamlar. Bor yo'g'i 22% obuna bo'lganlar ko'rar ekan. Demak, 78% agar obuna bo'lganida edi, ancha-muncha podpischik ko'payib ketardi. Kimlar ko'radi yana mana? Jenshina, mushina, demak 66% erkaklar, 30.9% ayollar ko'rar ekan. Aniqlab olmaganlar 0.1% ekan. Yoshlar mana 18 dan 24 yoshgacha ko'proq auditoriya ekan. Hammasini auditoriyasini ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda tillar bez subtitr o'zi hamma video kimlardir subtitrda ham ko'rar ekan. Xo'p, regionlar bo'yicha O'zbekiston ko'proq Rossiyadan, Polsha, Saudiya Amerikadan, Turkiyadan, yana boshqa davlatlardan shu videolarni ko'rishar ekan. Jonli firmamda yana qo'shimcha narsalari, dahod degan joy bor. Dahod bu pul qismi hisoblanadi. Ya'ni YouTube kanali ma'lumotda ko'rsatish mumkin, bizga pul keltirganmi, yo'qmi bilishimiz mumkin. Hozir bu yerda zapasletni 28 kunlik hisoblayotib, severi vremyani bosib o'radigan bo'lsak, ya'ni общий итогini bosib o'radigan bo'lsak, ayni vaqtda bizning dahodimiz 26.54 sent ekan. Bu pul prosta son sifatida turibdi, lekin buni haqiqiy pul, faqat buni yechib olishda ozgincha nimalar bor, muammolar bor.
agar YouTube'dagi monetizatsiya va monetizatsiya qismida menda muammo bo'lmagan edi, hozir mana bu pul kamida 2600 dollar bo'lgan bo'lardi, eng kamida. Monetizatsiyada bo'lgan muammo tufayli bu pul qotib qolgan. Bundan keyin o'zgarish bo'lmagan. Eng oxirgi marta o'sha 2021-yil oktyabr oyida pul tushgan. Oktyabr oyida ishlab turgan monetizatsiya o'shandan keyin u ishlamay qolgan. To shu kungacha ishlagani dedi 2021-yildan hozirgi kungacha mana bu pul juda katta pul bo'lardi. Nimaga o'chgani ham bilamiz. Xo'p, mana buni mamu olib kelgan ekan. Reklama na stranitsa prosmotra 26.54 sent. Mana bu yerda qaysi videodan qanaqa pulni tushganini ko'rsatadi. Ishlab topish pullari. Tushundingmi? YouTube pul keltiradi. Yaxshi platforma. Agar bizda O'zbekistonimizda mana shu monetizatsiya xizmatini erkin qilib yoqib qo'yganida edi, hozir bu pullarni bemalol yechib olishimiz mumkin bo'lardi. Poiskovi zapros, ya'ni o'sha qidiruvlarda, ya'ni temaga mos so'zlar, o'shalar anaqasi. Nimaydi? Qidirsa bo'ladi. Ya'ni qo'yib qo'ysalar ham bo'ladi, shunaqa teglarga ishlatsak bo'ladi. Daxot, pahot, shunga o'xshash hamma narsani juda ham kengaytirilgan statistikani ko'rmoqchi bo'lsak, biza hozir любой bitasi kiraydi. Mana podrobniy deb bosadigan bo'lsak, bizaga mana qanday ko'rinish ochib beradi. Mana unaqa bo'ladi-yu, mana poser detail har bittasi alohida ko'rsatadi mana. Data, возраст, город mana. Har bitta qismi mana alohida ko'rinishi boshlanadi. Chunki xuddi anu trading sohasida unaqa foizlarni hisoblab turishadi-yu, xuddi shunga o'xshashib ketadi. Sal kengaytirilganroq ko'rinishi. Bu statistikalarni bemalol yuklab olish mumkin. Keyingi qismi bu kommentariya qismi. Kommentariya qismida bu hamma o'qilmagan xabarlarni betdan turib ko'rish mumkin. Har xil videolarga. Bizga misol uchun videolarga kommentariyalar yozishsa, ularni har bittasini qaysi videoga yozilgan ekan deb qidirib o'tirishimiz mumkin boshqa platformalarda. Betda unaqa narsa shart emas mana. Hamma yozilmagan, o'qilmagan, javob berilmagan kommentariyalar shetda turadi. O'sha любой bittasiga javob berib, misol uchun ответ etib qilib turib, keyin bitta abonementni berib yuborsak, bu xabar betdan yo'q bo'lib qoladi. Subtitr endi agar biz videolarimiz orasiga kak subtitr qo'shadigan bo'lsak, o'shani o'zini fayllarini yuklab qo'yishimizga to'g'ri keladi. Xuddi nima videoda gapiradigan gapimiz tekst bilan chiqib keladi. Afterskip prava agar mana videoyimni birov ishlatadigan bo'lsa, mana shu joyga menga nima keladi? Uydamlina keladi. Uydamlina orqali bemalol kanal ustidan jalba qilishim mumkin. Ya'ni jalba qila olaman. Xohlasam kanalni o'chirtirib tashlashim ham mumkin. Monetizatsiya qismi mana ham joyida ashifkalar o'sha berishni boshlagan, monetizatsiya to'xtagan, ya'ni shak 1 dan boshlaydi, o'zi hamma shak 1 dan boshlaydi. Ya'ni birinchi qadamdan boshlaydi. Birinchi qadam hozirgi holatda qanaqa bo'lgan? Oldin 1000 ta podpischik va 4000 soat edi sharti. Hozir 1000 ta podpischik, 4000 soat plus 10 million prosmotr shortsdan bo'lishi kerak. Shorts videosi 6 oy muddat beradi adashmasam. 6 oy bo'lish kerak edi. 6 oy ichida qilish kerak o'sha 10 million prosmotrni. 4000 soatdagi 1 yil vaqt beradi. 365 kun vaqt beradi. 1000 ta podpischikka ham 1 yil vaqt beradi. Mana shu 3 ta shart bajarilsa yana monetizatsiyani birinchi shagi bajariladi. Birinchi qadamdan o'tiladi. Ikkinchi qadami polni tekshiradi kanallarni hamma narsasini tekshirib uni nima derdi? O'sha danilarni to'ldiriladi. Agar qaysi lokatsiya bo'yicha yoqqan bo'lsak, olaylik Turkiyami, Amerikami lokatsiyasi bilan yoqqan bo'lsak, o'shalarni polni danilarini kiritiladi. Hamma narsasidan o'tilgandan keyin eng oxirgi bosqichida ular bizani o'rganadi. O'rganish jarayonida videolarimiz orasida o'sha mualliflik huquqi talab qilinmaydigan videolarni topadi-da. Mualliflik huquqi talab qilinmaydigan videolarni topadi-da. O'shalarni nima deydi? O'z deyarli mualliflik huquqi agar jalba tushgan bo'lsa, ularni aytadi bizaga, "Kak, mana shu videoyingda avtorskiy prava bor ekan. Shu videoyingni yo o'chirib tasha, yoki shunaqa o'xshash qil" degandek xabar beradi va biz uni videoni o'chirib tashlashimizga to'g'ri keladi. Usiz biza yoqolmasligimiz mumkin. Keyingisi bu nastroyka kanali bu anu qismi.
boshda birinchi YouTube'da YouTube'dagi birinchi darslarimizni aynan shu qismini to'ldirgan edik. Buni faqatgina bosh qolgan edi, to'g'rimi? Birinchi qismi Glamis Transistor'da hamta videolar qo'yilmagan edi. Birinchisiga qo'yiladigan video trailer для зрителей, которые еще не подписались на канал, вот, yani bizaga obuna bo'lmaganlar uchun trailer, ya'ni YouTube kanaliga kirdimi, sirasi video yurib ketadi. O'sha narsa. Hali obuna bo'lmaganlar uchun. A mana bu narsa bizaga obuna bo'lganlar uchun. Ya'ni menga uje podpisatsiya bo'lganlar uchun ham trailer qo'yib qo'ysa bo'lar ekan. Mana bu o'sha o'zimizni bizani kontentlarimiz, mana bu davlat razdelni bosib, mana bu yerdan biz misol uchun podpiski yoki izbirni kanallar qilib turib, boshqa kanallarimizni reklama qilib qo'yishimiz mumkin bu yerda. Ya'ni xuddi mana target etuvchi shunga o'xshash kanallarni reklama qilib qo'yishimiz mumkin bo'lar ekan. Fanatika qismi, ya'ni musiqa tanlaydigan qismi, bu joydagi musiqalarni hammasini bittasi kechat qolsa bo'ladi, yuklab olsa bo'ladi. Bu joydan chiqadigan musiqalarni hech qaysinisi mualliflik huquqi talab qilmaydi. Tushunali? Bemalol kechat qilib bularni videolarga yoki o'sha anaqalarga ishlatsa bo'ladi. Eng oxirgi pastki qismidagi nastroyka qismi bu YouTube kanalini o'zini polni nastroykasi. Glan nastroykasi men valyuta bo'yicha monetizatsiyadagi pulni nima ko'rinishda ko'rsatadi degan ma'nosi dollarda turibdi. Turadi dollarda. Ikkinchi qismi kanal qismida mana bu yerda Amerika qilib qo'yilgan. Sababi men bu yerda monetizatsiya qismida biz boshda Turkiya qilganimizdan keyin bu yoni ana qilib qo'yishga to'g'ri kelgan. Amerikaga o'zgartirib qo'yganmiz. Mana SM bu kanalni ključovoy so'zlar teglari. Mana shunaqa so'zlarni yozib qidirganda bizani kanal chiqishi kerak. Keyingisi zagruzka video deganda biz qo'yib qo'yishimiz mumkin bo'lgan nazvaniyalar, ya'ni parametrlar video qo'yayotgan jarayonda. Razreshenie Mamutda men kanal kimmi kelligi haqida aytdi. Bizni Vladels, ya'ni men ochganman. Bemalol men bu kanalni boshqarish uchun administrator yuborishim mumkin, administratorga do'stlik yuborishim mumkin kanalni boshqarish uchun. Har xil huquqlarni cheklab qo'ya olaman bemalol. Xo'p, keyingisi subscription qismida o'sha biz agar kimdir kommentariyalardan chiqarib tashlab, udal qilib tashlab, cho'ni spiskalarga tiqib qo'ygan bo'lsak, mana shu qismda o'shalar turadi. Mana bu yerda turganlari bor ekan. Продвижение o'sha Google anaqa bilan nima qilingan? Nima edi? Ulanganligini bildiradi, svyaz bo'lgan anaqalar. Sagrashenyasi YouTube'ni ham o'zini har xil qonun qoidalari bor. O'sha qonun qoidalariga o'qib turib nima qilish rozilik bildirish kerak. Bu YouTube'ni polni nastroykasi bo'ldi. Hamma nastroykasi tushunarli bo'lgan bo'lsa, bundan keyingi videoyimiz YouTube'ni eng oxirgi darslari bo'ladi. U darsning nomi YouTube'da reklama yoqish darsi bo'ladi.